kredit kredit biz kredit oldik yoki biz kredit chekdik ya'ni biz kredit oldik biz kredit oldik chekdik va oldik ikkalasini orasida e, farqi unaqa katta emas faqatgina ko'proq chekmak fe'li bilan ishlatiladi ya'ni tortish kredi yani? kredit chekdim degani kredit oldim ma'nosini bildiradi Para chekmak naqd pul olish yoki pul olish degan ma'noni bildiradi. Misol uchun bunga para gönderdim desa biror kishi pul jo'natdim degan bo'ladi. Oluvchi odam ben para çektim. Bankadan para çektim, Western Union'dan para çektim şeklinde ifadelenadi. Yani pul oldum. Kasa, kassa, geri ödeme, qaytib beriladigan to'lov. Banka hisab nomarasi siz bankka hisab nomarasi oldingizmi siz bank hisob raqami oldingizmi kimlik kimlik nima degani bu e, id karta turkiyada hamma pasport olmaydi aksincha kimlik ya'ni id kartasini oladi agar chet elga chiqmoqchi bo'lishadigan bo'lsa kimlik e, ya'ni o'sha id karta bilan birgalikda pasportga almashtirilib chet ellarga chiqishi mumkin bizda ham yaqinda id kartalar chiqarilyapti ana o'sha narsamizni kimlik deymiz ya'ni shaxsni tasdiqlovchi hujjat devis alum sotimi valyuta ayirboshlash shaxobchasi ma'nosini bildiradi qisqacha qilib devis desak ham bo'laveradi e, turkiyaga borganingizda turkiyada ko'rishingiz mumkin har qanday joylarda e, alohida kichkina joylar bor yuqorisiga devis yozgan ya'ni valyuta valyutani o'zi devis hisoblanadi endi valyuta ayirboshlash shaxobchasi devis alim sotimi devizga ketdim ya'ni valyuta ayirboshlashga ketdim kimlik numarasi boya aytganimizdek kimlik ya'ni id karta nomeri bu bilan juda e, ko'p tashkilotlarda ishlatiladi e, kimlik nomerini olabilirmiy kimlik nomarasini so'yladim ya'ni id karta raqamimni aytdim seriya raqamini havola yo'llamoq pul jo'natmasini amalga oshirish ya'ni pul jo'natmasini jo'natish misol uchun sizga qanchadir miqdorda to'lov e, blankasi berildi ana o'shani jo'nating deganda siz havola yo'lladim yani pul jo'natmasi qancha jo'natish kerak bo'lganini jo'natdim borch qarz men borch oldim Diyor ki ben borç almadım. Ben karız aldım, ben karız olmadım. şekilde ifade Banka personeli. Bank hadımı. Banka personeline sor. Yani bank hadımıdan sonra. Ya ki banka personeline sordum. Yani bank hadımıdan soradım. Diye ben onu öldürdü. Para göndermek. Bunu ettik. Ücret. Kıymet. Ücreti ne kadarsa onu ödedim. qiymati qancha bo'lsa o'shani to'ladim degan ma'nomiz kelib chiqishi mumkin fiat narx fiyati nekadaroldu narxi qancha bo'ldi fatura bu faktura ya'ni shot faktura e, ma'nosini bildiradi fatura go'ndardim faktura jo'natdim fish fish degan so'zimiz esa bu chek chek bilan faturani adashtirib qo'ymanglar chunki fish bu e, biror bir magazinda yoki supermarketlarda oladigan mahsulot olganingizda sizga beriladigan to'lov qilingandan keyin sizga beriladigan kichik qog'ozlarni fish deymiz fatura esa hisob e, raqamlarga o'tkaziladigan transfer qilinadigan e, to'lovlardagi beriladigan faktura hisoblanadi bugun sizlar bilan bankla ilgili kelimalari gechmish zamanla öğrendik umarız günlük hayatınızda veya iş hayatınızda bu kelimeleri ve bu cümleleri kullanırsınız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere kendinize iyi bakın.